Dublaj san'ati, xususan o'zbek dublaj san'ati to'g'risida gap ketganda, dublaj rejissyori Sofa Imanqulovani tilga olmay iloji yo'q, to'g'rimi? Albatta. Dublajda xususan o'zim biror nimaga erishgan bo'lsam, ko'p jihatdan shu Sofa pamliga bog'liq shu narsa. Hamisha qayerda bo'lmay shu narsa to'g'risida gapirib o'tdim. İşte, o'zi Sofa'mi rejissyor sifatida xususiyatlardan biri shu ediki, masalan, men ham xuddi sen gapingni gapirishim mumkin. Ular qo'rqmasdan, hayiqmasdan yangi kelgan aktyorga katta rolni topshirib ko'rardilar. Ana shu. Men ham o'shalardan biri bo'lganman. Birinchi katta rol topshirgan rejissyor bu Sofpan bo'lganlar. Nafosat filmida Elyora Ishmuhammedova Nafosat filmidagi geroinyasini bergandilar. Biz Sofa ma'lumotlar shunaqa ekan shekilli. Lekin Sofa bilan men birinchi uchrashganim juda ham qiziq bo'lgan. Esingizda bo'lsa, dublyaj xonamiz bo'lardi-ku, yonda o'tirardik, hammamiz o'tirardik. Sofa ko'pincha ruscha gapirardilar. Malzochilik, можно вас на минуточку dedi. Men kirdim. Anda bitta obraz bor, shuni qilib bering dedilar. Xo'p, rahmat. Qarasam u obraz inglizcha gapirar ekan. İngilizce aytaman, sen ha İngilizce aytishingiz kerak, çünkü o'sha originali qolish kerak dedilar. U eshikni ochib turgan shvetsar bo'ladi, unga choy chaqa berishganda, "Thank you very much" dedi. "Thank you very much" deb chiqib ketganman. Sopamni birinchi qilgan. "Thank you very much" dan boshlangan. Keyin har doim o'ylardim-da, afzal. Mana misol uchun sopam nazarimizda, bizni nazarimizda o'zbek tilini unaqa mukammal bilmaydigan odamga o'xshardi. Lekin keyin borib men aytardimki, sopam bizadan ham, ba'zi bir tarjimonlardan ham yaxshi o'zbek tilini bilsalar kerak edi. Meni ham hayratga solgan joyi shu edi shu so'z. Chunki gapirmasdilar ko'pincha, gapirmasdilar. Yo'q, ish jarayonida точно bir nimaga urildi. Mana mana shu Sofpanga 22 yasharli paytimda qadam bosganman Sofpanni dublyajlariga. Shunda menga boshida qanaqadir hali yosh qizlarni nima qilib proba qilganlar. Endi albatta Sofpan men uchun ham ustozlik qilganlar. Hozirgi mana dublyaj jarayonida ishlab kelayotgan bo'lsam, Sofpan xizmati juda katta. Chunki mana menga ko'p dublyajda rollar bergan, lekin Anna Karenina nima filmida menga hali eng katta rol Plisetskayani rolini berganlar. Yosh jihatidan katta demoqchisizda? Ha, yosh jihatidan, lekin ozgina farq qiladi o'sha paytda, chunki uni ham ovozi hali meni ovozimga yaqinroq ekan o'sha paytda. Uncha nima qiynalganim yo'q, lekin balandroq, ozgina tonkiroq olgin, tonkiroq olgin dirdilar. Telegramma. Kim keldi? Knyaginya Yelizaveta Fyodorovna Tverskaya. Bir hodisani fojia deb bilib, uni atoq uqubat manbaiga aylantirish mumkin. Uni oddiy bir hodisa deb bilib, xursand bo'lish ham mumkin. Boshqalardan yaxshimanmi, yomonmanmi, o'zim ham bilmayman. Agar o'shunda uzoqchoyga ketmoqchi bo'lganda, sizning ham, eringizning ham ko'maganiga tushungan bo'lardi. Eringiz bunday narsalardan baland turish kerak. Erim uchun emas. O'zim xohlamayman. Keling, qo'ying. Bu haqda gaplashmaylik, iltijo qilaman. Sizni deb o'zini otgan kishi bilan ko'rishmasligingiz, u bilan xayrlashmasligingiz mumkin emas. Xo'pda, men shunchidan xohlamayman-da. Bu haqda endi gaplashmaylik. Bonjour, Frances. Alexey Sanch. Uyda ekansiz, xursandman. Anna kasal bo'lgandan beri hech ko'rganim yo'q sizni. Hamma gapni eshitdim. G'oyat g'amxo'r, ajoyib ersiz. Comment vous sentez-vous? Bien, je crois. Vous avez l'air fiévreux. Oh, men aybdorman. Anna bilan ko'p gaplashib yubordik. Endi men ketay. Yo'q, yo'q, shoshmang. Sizga gapim bor edi. Yo'q. Men sizga sizdan biror narsani yashirishni xohlamayman. Bilib turibman, Sofam nafaqat hammamiz uchun ustozdir. Sofam bizni ham ma'naviy, ham moddiy boyitganlar. Juda to'g'ri. Hozirgi yashab turishimiz, yashash sharoitimiz yaxshi bo'lishi mana shu Sofam, Ilyos akam, Sobit akam, shunga o'xshagan rejissyorlar. Endi Sofam haqida gapiradigan bo'lsak, gap juda ham ko'p. Misol uchun menga oddiy Hamza aytadimi, oddiy bir kichik aktyorga SSSR xalq artisti o'ynagan olovni bo'ysundiramiz. Shu Krashkin yagina Kirill Lavrov rolini kim bera oladi? Kim qo'rqmasdan, bolam shuni
Ha, ben o ekranını korsam... Talstoy'un avzalı gibi. Kaltırap ketkenmen koy. Yani... Menga nima taklif qilmoqchisiz? Bomba tashlaymi? Kimni portlatay? Hech kim sizdan buni kutayotgani yo'q. Ha. Kerak bo'lganda bombani otadigan odam topiladi albatta. Unda nima istaysiz? Siz o'z o'rningizni egallamoqingiz kerak. Ha. Hamma ham o'z o'rnini bilgani yaxshi. Meni afv eting. Marhamat. Yomon so'zladim. Dilingizdagini aytdingiz-da. Tumtaroq so'zlar. Demak, dilimdagi yomon so'zlar ekan. Demak, bularda qanaqadir uzoqni ko'ra bilish qobiliyati ham bor edi sohbamda. O'sha bu bola hali kelajakda yana kattaroq aktyor bo'ladi, kattaroq rollarni qiladi. Shuning uchun uni kattaroq arqa tashlash kerak, ya'ni suzishni o'rgansin. Şu işi kılıp bilsin diyen nimeleri bağırın. Bu bile sen bunu benden hazır ki sırada bana yapabiliyor da. Ularını, şu Sofa Pamla, Elisa Kemla, ularını ne fakat diyelim ki mahir rejissör bulgarlıgından dalaladı bu. Belki o şey hakiki murabbilik kabiliyeti hem varlıgından dalalat verir. Bundan daşkarı dublajı keyingi payda kılınabiliyor işlerini hem nazarga olib nima qilish kerak? Bo'lajagini. Kinostudiyaga dublyaj uchun keltirilgan murakkab filmlarning aksariyati Sofa Imonqulova, Ilyos Yoqubovga berilardi. Endi bu boshqa rejissyorlarni deylik kamsitish ma'nosida emas. Lekin dilimdagi so'zni aytar. Yolboraman. Siz o'zingiz elga ayting. Sizni mendan sovutgan beadablik emas. Badxohlik ham, qotillik ham emas albatta. Bil aks, menda xushomadning yo'qligidir. Zorlanmayman hatto odam sevgisidan judo bo'lsam ham. Yo, adieu. Valeriy. U seniki qaror. Onu jo'na berdim. Bizga endi o'qiz emas, mutlaq begona. Oh, odamlar. Qancha ayyor bo'lsangiz ham siz. Bir kun kelib fosh bo'lajak kirdikoringiz. Lozimlikka 100 nafar ritsar tayinlansin. Lozimlikka 100 nafar ritsar tayinlansin. Otlar egallansin. Lozimlar safarga otlansin. Otlar Balki bu narsani esinglardan chiqarib olgan bo'lsanglar kerak. Men o'sha paytda ishlagan Rimpa sizam ishlagansiz Qirollar filmi. Esinglarda bo'lsa, rahmatli joylari jannati bo'lsin, Hamza Umarovni 2 kun ishlashgan Qirollarni. Yuri Yarvet o'ynagan Zinoviy Gert ovoz bergan edi. Shunda Hamza ham 2 kun ovoz berganlar qirollarga. Shunda Sofa ahvollarini ko'rdim. Men o'shanda Edgarga ovoz berganman. Sofa ahvollarini ko'rganingizda odam rahmi kelardi. Film chiqmayapti. Hamza ham buyuk aktyor dublyajda. Lekin boyagi Yuri Yarvetni yuziga, xarakteriga yopishmayapti. Shuni sezayaptilar. Nima qilishlarini bilmaydilar. Zoya opa, zvuk operator ular bilan maslahat qilarlar. Oxiri Pinxona Obid akamni chaqirib, ulardan bir ikkita kusovni ishlashib, borib ko'rsatib, oxiri Obid Yunusov nima qiladigan bo'ldi. Lekin qanaq qilib Hamza akamga buni aytish kerakki, Hamza aka siz qirollarni qilmaysiz deb. Mana og'ir olmaslik uchun shu darajada ziyonli insonlarki sohbam. Shuni xo'jik, ya как скажу ему? Deb men turishda turib qolgandim. Qanaq qilib aytaman shunda buyuk aktyorga siz shu rolni qilmaysiz. Ablah, beor, la'nat. Jo'qil odam. Men ularni Gerçek bilan deganini albatta hozir ko'rishim shart. Men ularga aytdim buni sohib qilam. Gapirdim. Ammo o'zing tushundingmi? Ha, Alloh hazrat. Bunday deyish kerak edi. Qirol Gerçekni ko'rmoqni orzu qilar, ota esa eng suyukli qizini ko'rishni. Sen shunday dedingmi? Demagansan.
Sen oşa, oşa ocarga barıp aytkin ki. Sabır kıl. Gerek yok. Kim bilsin, kasaldır belki. Vazifamız bemorlarını avu etiş. Sabır kıl güm, hile kızışıp gittim ben, yakşı yemez. Bemorlarının gaplardan rancımaklık odaklanmaz. Lekin, ne çoğun? Ne sebepten benim ilçim ana uzat kundaga band etilgenini aytkin menge? Yok. Ularning bu işleri nayrang pakkos. Zudlik bilen boşat. Sonra barıp aytkin, men ikkovini şu zahatı kormakçıman. Bunda çıksın şu zahatı eri hatının baş egişsin. Yoksa, kapkaların turumun buzup uygataman, oyağı küygen tavuk kabı oynataman ularını. Oo, iş kılıp ahırı bahir bulsun. Endi Sofbon to'g'risida gapirsak, mana nazarimda u kishining hali insoniy tomonlarini ham aytmasdan iloji yo'q. Ajoyib ona. Ana, ana, hozir topib aytdingiz, bilasizmi? Bir narsani eslab qoldim hozir. Ishimiz mashaqqatli, o'zingiz yaxshi bilasizlar-ku. Shu dublyajga yangi qatnab turgan paytimda bir ikki marotaba shunday holatga tushgan edimki, boresh shu dublyajdan o'rguldim deb shart etib burilib chiqib ketgan paytlarim bo'lgan. Bir ikki marta shunaqa ketganman dublyajda, boshqa kelmayman bo'ldi deb. Endi mashaqqatini bilasizlar-ku. Ana shunda meni Sofapam ikki marta qaytarganlar. Bolam, sen unaqa qilmagin. Kelgin, telefon qilardi. Sofpa, mana naqa bo'ldi, naqa bo'ldi, ana undoq dedi, mana bu mundoq, bormayman deganimda shu tushuntirganlar. Ana shu boy aytganingizdek onalik mehrini ana shunda sezganman u kishi. Nafaqat rejissyor balki ajoyib insonligini ham. Diqqat! Diqqat! Konstantinopolda kutilmagan voqea! Politsiyaning ruxsati bilan! Missiya xonimlar poyga boshlandi! Dunyoning hech qayerda uchramaydigan ruslarning saroy o'yini! Suvaraklar poygasi! Ustingapa! Rosinopello! Reis of Kokchis! Marhuma, Rus malikasining tsarskaya selodagi sevgan o'yini. Marhamat, misye! Marhamat, xonimlar! Yo'q, yo'q, bo'ling! Ay, val diavolo! Atun, atensin, atensin! Madam, misye! Zvaraklar peşetlengen yaşlarda, Bolşeviklar koledan zorga koç kutulgen Kozon İmperator Üniversitesi entomologiya profesörü nazarat osta yaşamaktalar. Kukşu asistentleri. Birinci poyga minbarga şar durdonası nomli birinci nomer çıkarladı. Nomer ikki yalmağız ok zvarak. Номер уч, ковчовкар сварак, машкур яничар! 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 Номер торт, еглама болам, бешинчи болтинчиси, тугмава безора! Шундай кылып, бошлаймыз!